14 qism. Azroqma bilmadingizmi? Siz nima qildingiz? Erlik g'ururimni bir chetga qo'yib qo'yib, degan ishlarni bejandil qilsam, siz meni ahmoq, bir yumshoq bosh ko'rsangiz, men bu amda hargiz qarab turmayman. Qadriya degandek, sotqa chiqadigan ish bo'lsa, men bu sizni va Alini sotqa arz qilaman. Aynurdek sodda, beshidan hech ish o'tmagan bu qizni sizning mushunchalik bo'zaq qilganingiz yetar. Agar qalbingizda menga ozroq bo'lsa-mu mehr muhabbat bo'lsa, men bilan qayting. Sizni burunqidimi bekrak qadrlayman, yaxshi ko'raman. Har qanday kamchiliklaringizni, jumladan sizning menga bolalik bo'lmaydiganligingizni chin qalbim bilan qabul qilaman. O'ylashib ish qilasiz. Qadriya, akangiz bilan Ra'noga bir kun vaqt beramsiz. Agar bu ikkisi yanala to'y qilish niyatidan yonmasa, ondan arz qilsaqmi o'lgirmiz. Men sizni qo'llayman. Endi Aynurga o'g'il qilib yaxshi bo'lmaydi. Aynurning bolalari bilan baxtli yashashini umid qilaman. Qanday qaraysiz, Qadriya? Dedi Yalqin. Qadriya, necha vaqtdan bilmay vaqtni o'tkazibdiman. Bo'pti, akamning azroq yuzini qilmasam bo'lmas. Bir kun saqlayli. Ra'no acha, Yalqin akamning deganlarini chin yuragingiz bilan o'ylab boqasiz. Sizning mengu homildor bo'la olmaydiganligingizni bilib turibmi, sizni yaxshi ko'rishdan yonmagan eringizni o'ylab qo'ying. Aka, oldinga qara. Aynur achamning qo'rsuqidagi bolalaringni o'yla. Sen burunqi tantak kichik bola emas. 50 yoshning qarisini olgan odamsan, aka. Mening bilan tang tush xotin oldim. Ham bolalik bo'lish oldida turibsan. Balalaringga 100 kilo alamsan, aka. Atam apamga 100 kilo alamsan. Aynur achamning ota-onasiga 100 kilo alamsan, aka. Sen yana qanchalik ta'tirlik qilmoqchisan, aka? Qaysi yuzing bilan atam apam to'y qilishimga qo'shildi deysan? Atam apam burun qo'shilmagan bu to'yga endi nima qo'shildi, aka? Sen atamning bir umr ishlab qon tarbiyaligi kelgan zavodi bilan tahdid solsang, atamga qancha taski to'xtagandi sening atalmish bu to'ying. Siz baxtlik bo'la olamsiz, Ra'no acha. Akam Aynur achamni yaxshi ko'rmasa, safardan qaytib kelgandan buyon olamchi o'zgarib, Aynur achamning tomiqigacha o'zi bir qo'lliq bosh qatirmas bo'lg'aydi. Balalarini yaxshi ko'rib qilsimi qilgandi, ammo shu balalarning apisi yana Aynur acham. Bu qilsig'mas haqiqat. Mayli sizlar bir kun o'ylanib, qanday qaror chiqarsanglar, ular o'zinglarning ishi. To'g'ri bo'lsa, sizlarni qo'llayman. Xato bo'lsa, sizlarni hargiz ayab qo'ymayman. Hammanglar qaytinglar. Yengam bakli charchab ketdi. Apis charchisa, bolalarimi charchaydi. Ular endi aram oladi. Qaytinglar, dedi Qadriya. Bugunki bu so'rinda menga qarab o'ltirib, bularning deyishkini anglashli eshibdi. Qadriyadek yuqorilab o'qigan ma'lumotli qizlarning bunday yomon bo'ldig'ini ko'rib, yana men tarafda turib, ular bilan munozara qilishlaricha menga bakli ta'sir qilgan edi. Ra'no izini yo'qotgandek tushkun holda o'ltirgan yeridan asta turib mangdi va mening oldimga kelib to'xtamay mangdi. Mening qo'rqib, yuragim gupildab, so'qib, nima qilarimni bilmay orqamga necha qadam yondim. Ali mening orqaga yeniyotganligimni ko'rib, mening orqamga o'tib, meni asta yulib oldi. Sen nima qilmoqchi, Ra'no? Orqangga yon. Yo'lbars chig'ida o'z bolasini yemaydi, jamo. Men sen bilan to'y qilishga qo'shilgan bilan Aynurdan ajrashishni o'ylab baxmidim. Aynurni yaxshi ko'rib qoldim. Bolalarimni texim yaxshi ko'raman. Agar Aynurga ziyonkashlik qilman deydigansan, seni hargiz ayab o'ltirmayman. Bildingmi? Orqangga yon. Dedi Ali qattiq achchig'i bilan tovlab. Ra'no o'rnida to'xtadi. Shundaqmi, Ali? Men seni hozir yana bir qatim tonidim.
yalqınımı qaytadan tanıdım. Bilemsen Ali, men senin näringni yaxshi ko'rib qolganimni o'zimmi bilmedim. Yalqınның meni qaysi darajada yaxshi ko'rdiganligini bugun qaytadan bayqadim. Men nimaga hisob? Sizlar meni nima deb o'ylab qoldinglar? Men qadriga degandek bir o'ylansam, qandoq natija chiqar? Ali, sen o'ylanmasangmi bo'lg'adek? İfadang aniq bo'lib bo'ldi sening. Mening o'tgan kunimga pushaymonim yo'q. Faqat pushaymon qildiganim nachar insonlarni yaxshimikin deb astoydil muomala qilganim xolos. Bilsang, men seni jinimdan aziz ko'rib, shunchalik cho'ng bilib ketganim bo'pti. Sen nima demoqchi Ra'no? Sen meni nachar demoqchimi? Agar men nachar bo'lsam, sen mendami o'ta pas, bildingmi? Sen bilan o'tgan kunlarimda ang tasbog'ini bardoshlik berilgan qiyofatga kirib olib yashash bo'ldi. Qarsang kulib turganim bilan butun azobimni yurkimga ko'mgan mendek bir bechoraning dardi bo'ldi. Sen nimani bilatding? Seni arga berib aran qutulsam, yana qaytib kelding. Nemishga qaytib kelasan? Sen kimni yo'qlayding? Sening bu yerda mendan boshqa nima bor edi, ha? Bir obdan eran tursa, nemishga uyingda tutmaysan? Ra'no Alining degan bu so'zlaridan dong qatib turib qoldi. Yalqin. Ra'no, yur, qaytaylik. Kecha uzun bo'lsa, tush ko'p bo'ladi. Uzun yillik do'stqonlarga ta'sir etmasin. Bizning yana hamkorlashadigan ishlarimiz bor. Shu azroq orliq qoldirgan yaxshi. Mayli. Mush vaqtda mush uyda ko'rsak bo'ladi. Qadriya. Yalqınның gipi tügişi bilen Qadriya. Boludu. Şundaq bolsun. Hammanglar qaytinglar. Ati mush vaqtda mush uyda ko'rishayli, dedi. Ra'no bilan Yalqin birga chiqib ketdi. Arqadan Qadriya. Aka, sen mi qaytib ketdi? Atam apamlar sening Ra'no bilan bo'lgan ishlaringning xulosasini saqlab atidi. Ularni xotirjam qil aka. Bilsang, axloqli qiz yaxshi kitobdir. Uni xohlagan odam o'qiy olmaydi. O'qibmi tushunolmaydi. Ammo o'qib uni tushungan odam mangu zerikmaydi. Aka, sen o'zingni har vaqt dangsab tur. Xato yo'lga manganingni his qilganingda darhol orqangga yon. Bilginki, inson suvga tushgani uchun emas, suvdan chiqolmaganligi uchun tunjiqib qoladi. Aynur acham bek yaxshi. Atam apamlarning eng yaxshi sirdishi. Seningmi, balalaringning eng yaxshi hamrosi bo'la oladi. Aka, sen mening akam bo'lganing uchun seni shunchalik hurmat qilaman. Sening atamning igiligini kengaytib, korxonangni shunchalik zo'ratganingdan faxrlanaman. Bilsang aka, kichikkina o'xshmaslik nurg'unlagan munosabatlarning yiroqlashishiga sabab bo'ladi. Shu kichikkina o'xshmaslik odamni bir tuqqan qayrindishidan, suygan yoridan, qadimas do'stidan yiroqlashtirib o'talaydi. Sen hammani boshdan boshla. Atam apamning vafodor o'g'li bo'lganliging uchun Aynur achamg'imi vafodor erlikingni ko'rsatgan. Men seningki shunda qila oladiganligingga ishonaman aka. Bo'ldi. Qaytib atam apamlarga bu ishlarni to'g'ri tushuntirishga tirishqin. Men Aynur acham bilan bir oz paranglashib, andin qaytay, dedi. Ali cho'nqur bir tini o'lib. Ma'qul. Amsa men qaytay. Atmish vaqti kelay. Deb chiqib ketdi. Aynur acha, siz bilan men tang tush. Shunga sizni acha deb chaqiray. Atdigandan siz uchun az yo'l maqmadim jimo. Men sizning nihoyat aqlliq ham kamtarligingizni bilaman. Bu dunyoda azmaydigan inson yo'q. Akam bilan Ra'no dal buning tirik misoli. Ra'no sizdan kechirim so'rasin yoki kechirim so'ramasin, u eri bilan qaytib ketsala, shuning o'zi cho'ng bir ish. Ra'noni kechirib eting demayman. Ammo akamga yana bir navbat kengchilik qilishingizni umid qilaman.
Siz burun bilmeydiniz. Rana bilen akam nahaydi yaqin o'tgan. To'y qilamiz deb aralashgan. Ammo atam apamlarning qarshilik ko'rsatishi bilan ular to'y qilolmay ayrilib ketgan. Rananing to'y qilib bo'lgandan keyinmi yana qaytib kelib sizlarni parakanda qilgani to'g'ri emas. Rananing eri Yalqunjanmi nahayt yaxshi, oq ko'ngil odamkan. Balkim Ranani qaytib ketishga qoyili qila olishi mumkin. Men qayt o'ylanish orqali ularning o'ttirisidagi savdo munosabatini buzib etkili bo'lmaydiganligini tunib yetdim. Shunglashqa, ular bu uyga kelgan vaqtda Ali bilan ikkinglar bir parcha kabolatnoma yozib beringlar deb talab qiling. Kabolatnomaning o'zi bir parcha qog'oz bo'lsa-mu, lekin u kelgisida sizni, oilangizni qodab qoladi. Agar siz buning hojati yo'q deb qarasangiz, uning mayli. Akamga ishonsangiz, akam buningdan keyin sizga vafodor bo'lib o'tadi. Chunki qurisqingizdagi qo'sh kezaklar mayli o'g'il yoki qiz bo'lsin, u akamning bolalari. Balalar tug'ilgandan keyin akam balalardan hargiz ayrilolmaydi. Bu sizdagi afzal sharoit. Siz menga ishining, siz buningdan keyin baxtli bo'lib ketasiz, dedi Qadiriya. Men bo'ladi deganingizda qilay, jinim singlim. Menga qilgan yaxshiligingizni men mangu unutib qolmayman. Uyga qaytgandan keyin otam opamlarga yaxshi qarab, vafodor kelin, yaxshi ayol, yaxshi ona bo'lishga tirishman. Rahmat sizga. deb qayni singlimni chin quchoqladim. Qurisqimdagi balalar siqilib ketgachkimikin qurisqimni yenik tepib qo'yatdi. Qayni singlim Qadiriya balalarining medirilgan tevishini anglab, hayajonlangan holda, "Qarang acha, mening jiyanlarim meni tepib-atidi. Ular meni tunib olgan o'xshamamdi" deb texim xushal bo'lib ketgan edi. Qadiriya men bilan xo'shlashib qaytib ketdi. Men xayollar ichida yetib uxlab qoldim. Ko'nglim ozroq xotirjam bo'lg'achqamikin shuncha rahat uxlabdiman. Atdiganda Amangulning uyg'otishi bilan asta o'rnimdan turdim. Chopqinliq hayot nomli ko'p qismli ovozliq asarning 14-qismini anlatdik. 15-qism. Doktorlar mening putumni tekshirib ko'rgandan keyin yaxshilanish nihoyat tez bo'lyotdi. Sizlarmi yaxshi hamkorlashdinglar. Yerga dassamay, yana necha kun yotsanglar, cho'qim yaxshi bo'lib ketadi. Ondan doktorxonadan chiqsanglar bo'ladi. Put saqaygacha yana bizga hamkorlashib, qat'iy yerga dassanglar bo'lmaydi, dedi. Ali yonimda turib, Xotirjam bo'ling doktor. Aynor hargiz yagdasamaydi. Bo'lsa, texim yaxshi dori ukullarni ishlatib, uning teximi tezroq saqayishiga yordam qilgan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi, dedi. Doktor kulib turib, biz kuchimizning baricha davolayapmiz. Aynur qiz homildor bo'lgach, o'dil kelgan dori ukulni ishlatishga bo'lmaydi. Bizmi eng cho'ng tirishchanlikni ko'rsatyapmiz. Xotirjam bo'ling. Ayolingiz nihoyat saqaydi, dedi. Ali doktorlarning so'zidan to'liq rozi bo'lib, "Hay, men mehmonxonaga berib kelay. Birdamda qaytib kelaman. Siz aram og'ash davolashni qabul qilib turing, deb chiqib ketdi. Mening kayfiyatim nihoyat yaxshi edi. Men amdila to'y qilgan chaqlarning huzurini ilayotgandek, Alining so'zlarini xiyol qilib, ixtiyorsiz kulib qo'yatdim. Eshik chekilib, birining havolasiga asosan, menga yana yo'g'on bir dasta gul, yana men amroq ochiq-chuchuq yemekliklarni ilib kelgan edi. "Bularni kim avatdi? Ermi yoki ayolmi?" deb so'radim tez yetkizgichidi.
Bu adam bir az turib olgandan keyin egiz bo'yliq kelishgan bir erning havolasi ekanligini aytdi. Mening badallarimga issiq bir iqim targandek bo'ldi. Bularni cho'qim Ali avatdi deb xush bo'lgan edim. Bu adam chiqib ketgandan keyin men guldagi bir parcha xatni ko'rdim. Chiroyli, umoq, go'zal qiz. Yaxshi uxlabsizmi? Men Rana. Balkim siz buni kim avatdi deb so'radingiz haqiqatdan. Men u kishiga buni er kishi avatdi deng degan edim. Sababi sening mening itimni anglabla ochiqlab cho'rivatmisun dedim. Kechiring. Meni azroq so'zligini qo'ysangiz. Rahmat sizga deb boshlangan edi. Mening xatni o'qig'im kelmadi. Hozirgi xushal kayfiyatimni saqlay deb xatni yostiq ostiga qistirdim va Rana hozir nima ish qilayotgandi? Uning hech qanday qarindoshlari bo'lmasa, to'yga o'zi tayyorlik qilarmi? U Alidan shundaqla ayrilishga chidami? Qarshi taraf Ranani qabul qilarmi? Agar uning tug'mas ekanligini bilsa, qandoq bo'lar deganlarni o'ylab qolgan edim. Agar Rana kirmoqchi bo'lgan oila hech ishni bilmay to'y qilib atsa, keyinchi bayqilib qolsa, Rana qaytib borami? Mening oilamga chang solarmi? Xiyollarim ko'p edi. Lekin menmu tuzuk ish ko'mgach, nima qilishnimi ancha bilib ketmaydim. Ishik yana chekilib, Alining xizmatdoshlari meni yo'qlab kelgan edi. Ular kirib menga nihoyat yaxshi muomala qilib, "Ha, Aynur, yaxshi qoldingizmi? Bo'lsa, tezroq saqaysingiz, to'yga birga qatnashsak bo'ladi" deyishdi. Ayollarmi? "Ha, Aynur, tezroq saqaying singlim. Sizga ko'nib qoptikanmiz. Hozir bir yerlarimiz kamdak, sizni izlamigimiz kapli turadi" dedi. Men nihoyat tezla yaxshi bo'lib ketdim. Menga yaxshi ko'ndinglar. Xohlasanglar tashlab, xohlasanglar elib mangdinglar. Bu sizlarning menga ko'nib qolganinglar-ku, ha? Dedim chaqchaq aralashtirib. Ular bizning ixtiyorimiz emas. Bizning boshqimiz Ali bilan Rana tursa, biz yana qanday qila olaydik? Bizni kechiring. Endi bundaq ishlar yuz bermaydi, dedi. Men chaqchaq qilib qo'ydim, deb kulib qo'ydim. Ular siz hamildor bo'lib yaxshi bo'ldi. Alining toza tali keldi. Endi sizni asraydi, deyishdi. Bo'lsa, degininglardek bo'lsin, degach, Rana hozir nima ish qilyotidi? deb so'radim. Aradan biri Rana bilan Ali to'y rasmiyatlari uchun mang'yotidi. To'y oyoqlashsa, bizmi qaytib ketdik. Vaqt bek uzrab ketdi, dedi. Aradan yana biri to'g'ri tushunsangiz, Ranaga amal yo'q. Ali mingishib berib qaytib keladi, dedi. Ha, bo'pti. Mingishib basmayli. Dedim-yu, ichimni bir narsa tatlagandek bo'ldim. Ali yana meni aldabdi-da. Rananing yeniga boraman desa, nim bo'lmoqchi edi. Men Alining gaplariga bektiz ishinib ketdim-mi? deganlarni o'ylab qoldim. Ali bilan Rana eshikdan tangla kirdi va "Hamala, barbitanlar, aynani yolg'iz qoldi deb, beli aldirab kelgan edim" degach, kichik o'ralgan bir narsalarni akilib qo'limga tutqizib, "Putos qandaqroq? Yenil og'riyotamdi", dedi. "Yo'q, putum og'rimadi. Meni boshqa yerlarim og'riyotdi", deb Ranaga qaradim. Rana oldimga kelib, "Qandaqroq singlim? Yaxshi qoldingizmi?" dedi. Men, "Nada singlingiz bor sizning? Mening ocham yo'q. Men otam opamning yolg'iz qizi. Azaldan ocham bo'lib boqqan emas", dedim ta'tirlik qilib.
Kechiring. Men nimali qilay, siz meni kechirmaysiz. Mening siz bilan ojisinlarda yaxshi o'tkum bor edi. Dedi Ra'no menga. Ali. Nimish bo'ldi? Xapib qapsizg'a. Dedi. Hech ish bo'lmagandekla. Hech ish yo'q, ichim siqildi. Mening sirtga chiqqim bor. Ra'no. Ha, Aynur. Bugun hammamiz yig'ilib to'y kunini bekitib o'tayli deyishgan. Billa borayli. Sizning kiyimlaringizni almashtirib qo'yayli bo'lamdi. Dedi muloyimlik bilan. Aliga qaradim. U Shundoq. Bugun to'y kuni bekitamiz. Qoldi tayyorliklarni har qaysinglar bor bo'lgan ekan. Ha deyishib, Ra'noni bu hamdan xalos qilib o'tayli. To'yni tugatib, biz baldiroq yurtga qaytayli. Dedi. Ammo meni bering yoki bormang demadi. Men bormay turay, doktor meni yerga dastimang degan. Dedim Ra'noga. Ali. Nega bormaysiz? Siz borsiz. Men sizni yerga dasatmay operaman. Avval tayyorligingiz bitsin. Dedi. Mening yotoqdagilarning oldida yuzim ko'tarilib qolgandek his qildim. Ma'qul. Men tayyorlik qilay. Qaysinglar menga yordam qilsizlar? deb ayollarga qaradim. Hammasi birdek. Men yordam qilay deyishib, ularning yordamida birdamda kepinakdek chiroyli yasinib bo'ldim. Mana Aynur tayyor bo'ldi, dedi ayollar. Ali kirib. Voy. Mening chiroyli ko'dim. Texim chiroyli bo'lib ketibdi-ku. Qani kelinglar. Debla meni likkida ko'tirganicha ilib mandi. Men o'ruq inchga. Ali bo'lsa egiz ham baslik bo'lg'achqa meni kichik bolani ko'tirgandek ko'tirib ilib mandi. Biz oldin kelishib qo'ygan mehmonxonaga borganda Ra'noning bo'lg'is eri va urug' tuqqanlari, yaqin do'stlari yig'ilib bo'lgan ekan. Biz kelgandan keyin tomoqlar chiqirilib, to'y kunini bekitishdi. To'y yana 3 kundan keyin bo'ladiganga bitishdi. Ali bosh bo'lib, men Ra'noning nevra aksi, bu yangisi deb meni ularga tanishtirdi. Biz ayol ikkimiz qiz taraf bir-biridan tuqquni bo'lib turdik. So'rindan taqilib, men Ali bilan doktorxonadan qaytib keldim. Ra'no va boshqa xizmatchilar mehmonxonaga qaytib ketishdi. Shunda qilib, bu to'y necha kundan keyin muvaffaqiyatli bo'ladigan bo'ldi. Ra'noning to'yligiga nihoyat ko'p pul berdi. Ra'no o'zidan faxrlangan holda qaytib kelgan edi. Mana to'y kuni yetib keldi. Kelin Ra'no oppoq to'y ko'ylagi kiyib, murosim zaliga mag'rur qadamlari bilan Alini qo'ltiqlagan holda kirib keldi. Murosim zalidan qizg'in olqishlar yangradi. Men o'ltirib ularga qaradim. Yana ozroq hasad qilib qolgan edim. Chunki Ali kuyovildek Ra'noga bek mos kelgan edi. Atrofdagi boshqa ayollarga chondirib qo'ymaslikka tirishgan bo'lsam-u, yanada ular sezib qolgan edi. Bugun o'tib ketsa, Ra'no mushu yerda qoladi. Aynur, xotirjam bo'ling, singlim. Bugun hech ish bo'lmaydi, deyishdi ayollar. Men ularning gapining rost bo'lishini bekmi xohlaydim. Ham biror ish chiqishini xohlamaydim. Men yanala chiroyimga majburiy kulgi yugurtib o'ltirdim. Ali sahnaga chiqib Ra'noni kuy o'g'lining qo'liga tutqizib, Menga baxtlik bo'linglar. Mushadlar sizga deb qo'yay. Ra'noni hech nimasi yo'q deb bozaq qilishingizga qat'iy ruxsat yo'q. Mana men uni sizga topshirgan ekan, men uning aksi. Beshinglar bash, oyog'inglar tosh bo'lib ketsin. Baxtlik bo'linglar. Ma'qul, xotirjam bo'ling. Ra'noni menga asrab yaxshi qo'rayman. Ma'qul.
Yangi hayotinglar bugungi xushallikdan boshlansın. Baxtli bo'linglar. Ali qaytib tushib, yenimga kelib o'ltirdi. Riyosatchining sho'x chapdastligida turli qoidalarni jo'shqin kayfiyatda tugitib minishi bilan to'y oxirlashdi. Biz Ra'noni Shirin oy safariga uzatib qo'yib, yana doktorxonaga qaytib keldik. Ali garchi Ra'noni yotliq qilib o'tib, xotirjamdek ko'ringani bilan ko'nglining aromi yo'q. Bir yerlari bir qandaqlik ko'rinadi. Meni yotoqqa elib chiqib qo'yibmi, chiroylari ancha ichilmay g'amkin o'ltiradi. Mening Aliga boshqa gap qilg'im kelmay, yotoqdagi jimjitlikni saqlab, jimmida qarab yotdim. Qo'rsqim ichib ko'krashga boshladi. Ajab qiziq ish, necha kundan atdiganda yivolsam, kech bo'lganda zo'rlasa ozroq bir narsa yeydigan qo'rsqim bugun ajab ochdi. Asta sug'urilib tushib, jigidek bir narsalarni izladim. Ali. Nim bo'ldi? Chashqandek tipirlig'i chiysangiz bo'lmamdi. Sizga yana qanday qilib bersam bo'ladi? Ra'na to'y qildi. Bilamsiz, Ra'na to'y qilib, bugundan boshlab boshqalarga mas'ul bo'ldi. Siz mushni kutatdingiz. Endi murodingizga yetgansiz. Endi xotirjam uxlang. Deb menga qiydigandek vaqirdi. Necha vaqtdan beri hozirqidimi bekrak vaqirsimu qarab turdigan men endilikda yig'lab eqibli ketgan edim. Men nima qildim? Ra'naga erni men tepib berdim-mi? Ra'nani men agi berayli dedim-mi? Men nima qildim? Sizlar ko'z oldimda har ishlarni qilsanglarmi, sizlarga biror narsa dedim-mi? Nimishqa menga vaqiraysiz? Deganimcha yig'lashga boshladim. Ali, bugun men bilan aytishma. Mening sen bilan urushqim yo'q. Yana seni qalaymiqan urg'im yo'q. Shunga men ozroq o'zimni bisib kiray. Orom olib tur. Debla yotoqdan chiqib ketdi. Alining sen deb chaqirib boqmag'iniga xeyli uzoq bo'lib qolg'ach, hozirgi sen deyishi bekla ko'nglimga kelgan edi. Men yotoqda yolg'iz qilib, bu notinish shaharda texmi yolg'iz qolgandek bulduqlab yig'lashga boshladim. Meni yig'lamang deydigan biror odammi bo'lmag'ach, toza harg'uchi yig'lab, yorlangan putimni avaylab tashlab, qursqimning echishi bilan sirtga qarab mangdim. Doktorxonaning oldiga chiqdim. Qayoqqa minishimni bilmay turib qoldim. Agar ezib qolsam, doktorxonani tepib kelalaymanmi? Mangmisam qursqim bek echib ketsa, qandoq qilaman? Deb ikkilinib bir haza turib olgandan keyin yana orqamga qaytib yotoqqa kirdim. Yotoqda amdila hori chiqib turgan mezilik sho'rpi turadi. Buni kim akirgandi? Bo'ldi. Kimni akirsa mayli ichib etay, deb qursqimni to'yg'izib, kichik bolalardek yelili yuz bergan ko'ngilsizlikni unutib uyquga ketdim. Bir chaqlarda ko'zimni ochib qarsam, yotoqda yanala yolg'iz yetibdiman. Hey, Ali nega ketgandi? Nimishqa qaytib kelmagandi? Uningga bir ish bo'larmi? Deganlarni o'ylab, xeyli bir vaqtcha uxlamay yotdim. Yotoq eshigi echilib, Ali nihoyat jiddiy talaffuzda. Bayatda nakatdan, Aynor. Nak bag'antam. Deb oldimda ochiqlab turadi. Menda Alidan ozroqmi qo'rqish hissiyoti yo'qla. Sirtga chiqdim. Siz chiqib ketsangiz bo'ladi ekan. Men chiqib ketsam bo'lmamdi ekan. Men mucho oylanib kirdim. Deb tomshiqimni to'lab orqamni qilib yotdim. Alining toza ochiq kelib, "Nak bag'antam. Menga qara. Seni nega bading deb so'rayapman." deb yo'g'on mushtini egiz ko'tarib, beshimning o'diliga
tamga küçep birini saldı. Men azırak huduqqandek, hiç yegi barmadım, şu qo'zqim içip bir narsa yey deb tushgan. Qayoqqa bilishimni bilemey, hayal o'tmay qaytib chiqdim. Yotoqqa kirsam, sho'rpa bor ekan, ichib yotgan shu, sizni ko'bidi deb ansirab dedim. Ali, Sen yutib ketsang men qanday qilaman? Seni nereden topaman? Sen bilan kelishmaslik bo'lsa qanday qilamiz, ha? Yana mushundaq qiladigan bo'lsang, men seni Ali gepining oyog'ini demayla kayniga burilib, derizdan sirtga qarab turadi. Men asta o'rnimdan turib, derizi yeniga kelib, Aliga: "Kechiring, men xato qildim-a?" dedim bo'sh ovozda. Ali men tarafga qarab: meni behli qo'rqitdingiz. Yotoqqa qaytib kirsam siz yo'q. Beshimdan tutun chiqdi. Bilamsiz, sizni qanchalik ansirdim. O'zimni nechin ko'chatib etdim. Sizning qursqingizning ochligini bilatdim. Shunchigidek bir narsa akiray deb, sizga debmi qo'ymay chiqib ketgan gunoh menda. Xafa bo'lmang. Sizga ortiq ko'yib qoldim. Bilamsiz, men Rana bilan oskam 9 yil birga yashagan. Ko'nglim yerim bo'lmadi desam, yolg'on aytgan bo'laman. Xeyli cho'ng bir narsam yo'qolib ketgandek, ko'nglim behli yerim bo'ldi. Bu ochig'imni sizdan chiqarmasligim kerakdi. Sizga hech ish yo'qla, sizni parakanda qildim. Ammo men kayfiyatimni tanshayman. Bundan keyin bu ishlarni sizdan ko'rmayman. Siz Rana ishimizning o'rtasida xeyli jabot tatdingiz. Endi qat'iy diqqat qilaman. Meni kechiring, dedi samimiylik bilan. Men uning gaplaridan ta'sirlanib yig'ladim. U asta oldiga kelib, meni mahkam bag'riga bosdi. Aram olayli. Bugun bek charchab ketdingiz, dedi va meni ko'tirib opirib karvatga yotqizib qo'ydi. Endi uxlang, ha? Doktordan so'rab boqayli. Sizdan saqaydi, chiqsa bo'ldi desa, atla yurtga qarab yo'lga chiqayli. Men doktorlardan so'rmasaqmi bo'ladi? Bo'ldi. Men yurtga berib davolansammi bo'ladi? Ati mangayli. deb shunda xo'sh bo'lib ketgan edim. Ali mening xo'shalligimni ko'rib: "Ha, ma'qul. Shunda qilayli. Amsa ko'zingizni ching yumib yaxshi uxlang, ha? Bo'lmasa yana necha kun yotasiz?" dedi. "Mana ko'zimni yumdim. Men uxlay. Ati mangayli." dedim balacha. "Ha, ma'qul. Ati mangayli. Yaxshi ko'ring. Maginingizga karvatda. Bir narsa lozim bo'lsa, men uyg'otdim. Lekin yerga dasimang, ha?" dedi Ali nahayt samimiylik bilan. Men hozirgi Alidan suyungandek tatliq kulimsirab, shirin uyquga g'arq bo'lgan edim. Saharda shunchalik rahat tuyg'usida uyg'ondim. Ali mening uyg'onishimni saqlab turibdi. O'rnimdan turishimga: "Qandaq, yaxshi turibsizmi? Hardiqingiz chiqdimi? Keling, yuz ko'zingizni yuvib qo'yay. Nashliq akirgan, sovib qolmasin." dedi. Va bir dasta ilman suv bilan lo'nga akilib, nahayt tafsili yuzlarimdan boshlab bo'yinlarimgacha etib, qo'llarimni yuyib, menga bugun boshqacha ta'sir bergan edi. Men unsiz Aliga qarab, nima deyishimni bilolmay o'ltirdim. "Endi og'zingizni iching. Bu tuxumda qilgan po'shkal sizga uzuq bo'ladi" deb kichik yo'gab og'zimga devaylab turadi. Bo'ldi, o'zim yey. Qo'lim saq bo'lgandan keyin. "Yo'q, men yedirib qo'yman. Helibeka kichik bolaga osh bergandek, quchqimga ilib bermay. Ma'qul deb og'zingizni iching." Men azroq hayajonlanib, og'zimni kichik ochdim. "Ha, deb yo'g'on iching, ha?" dedi. Atigandagi doktorxonadagi bu yotoqdan xo'shallik kayfiyati tarqalmoqda edi. Men tunugun to'y qilgan Rana emas, o'zimdek his qilib, bu yangi hamrohimning mangulik bo'lishini ichimda tiladim. Uning har kuni mushundaq tomoq yedirib qo'yishini o'ylab boqmagan edim. Ali, men og'zimdagini yutib bo'lguncha sutni puvlab suvitib:
Ha, süt içing. Bundan keyin tamaqingizga o'zim mas'ul bo'lib, ichirib yedirman. Sizning sog'lomligingiz mening boyligim. Endi qat'iy ko'ngil og'rig'i bo'lmaydi. Sizni sog'-salomat qaytib aketmasam, apam qo'lqimni yo'lida deb chaqchaq qildi. Men nihoyat tezla. Ha, asli opamni deb meni mushundaq qilyaptamsiz? Asli mushundaq ishmidi? Dedim.